Assalamu alaykum. Keling opa, va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi sizni? Bemalol. Nima deyishga ham hayronman. Meni yerim shahardagi juda ham katta biznesmenlardan biri. Xo'p. Menga afsuski. Bundan 3 yil oldin farzandimiz miya saratoni kasalligi bilan vafot etdi. Allah sabr bersin. O'z rahmatiga yordam bo'lsin. Obormagan joyimiz, ko'rsatmagan shifoxonamiz qolmadi. Bu kasallik bilmayman yashirin bo'ladimi, juda ham kech bilibmiz. Bu kasallik boshlanayotganda hech qanday asorat bildirmaydi. Shunaqa ekan. Afsus. Bayramlarda bu kasallik juda tez rivojlanadi. Menimcha bizni farzandimizda ham shunday bo'ldi shekilli. Mana endi turmush o'rtog'im bilan qayerdan toskin topishni bilmasdan hali u mehribonlik uyiga borib ehson qilamiz. Hali kasalxonalarga kelamiz. Farzand dog'i juda qiyin. Qani endi qo'limdan kelsa-yu hamma bemorlarni davolay olsam. Lekin afsus, bandasi ojizlik qilar ekan. Shu desangiz, sizga bir taklif bilan kelgandim. Mabodo sizda chet elga borib davolansa, tuzalib ketadigan sharoiti og'ir bemorlaringiz bormi? Bunday kasallar juda ham ko'p. Agar shunday bemorlaringiz bo'lsa, menga tashxis varaqasini bersangiz, suratga olib xo'jayinim bilan maslahatlashsak, agar iloji bo'lsa, qo'limizdan kelsa yordam berardik. Mana bu bolachamizda saraton kasalligi endi boshlanyapti. Agar Hindistonga borib, jarrohlik amaliyoti o'tkazilsa, tuzalib ketishiga umid bor. Voy, yaxshi bo'lardi. Suratga olsam maylimi? Mana bu qizalog'im xuddi shunday. Qani? Saratonda boshlanishdi. Uni ham Hindistonga borish kerak. Hozir, hozir. Mana ben xuddi shunga o'xshagan. Tushunarli. Agar bularni hammasini sharoiti og'ir. Ha. Agar rostdan yordam bera olsanglar, sizlar tufayli bu bola shifo topsa, juda ham bir savobli ish bo'lgan bo'lardi. O'zimizni farzandimizni asrab qola olmadik. Hech bo'lmasa shu norasidalarga yordamimiz tegsin. Rahmat. Rahmat sizga. Sizga ham rahmat. Men xo'jayinim bilan maslahatlashib yana oldingizga kelaman. Xo'p. Boringizga shukr. Salomat bo'ling. Nima? Sir bittan yo'qol. Nima ish qilding senga pul beraman, tavba qildim. Odamlarga ham bor yo'qol. Bu yerga bir kunda 100 ta mashina kelishi mumkin, ha? Har biri kamida 2000 so'mdan berganda ham 200 ming degani. Erimga qanday pul topish kerakligini borib o'rgataman. Keldingmi onasi? Keldim. Qayerlarda yuribsan? Bolaga qarab odam charchadi. Ishga ketishim kerak edi. O'tiribman hali. Voy, og'irroq bo'ling. Ish bilan yuribman, o'ynab yurganim yo'q, dadasi. Sizga voy, o'sha ishingizni ishlayapsizmi, a?
sizge oson işler yok adı. Barıp çözüleyip yatsız buldu. Oson işmez. Keç günümden balaga uzun karayıp ben. Osonmaz balaga karayış. Hazırım kunduzuyam uzun karayıp ben. Menge karayın. İrteden başlayıp başka iş kılas. Ne iş sizge iş tapıp geldim. Ne iş kılama? Bozorda, hafta turar gökte. Karavulçilik kılas. Vay. Karavulçilik kılarmış ben. Menge karayın. Karavulçilik kılama. Ne gerek var? Uzun işim yaşıyor. Ertege bazar memuriyatıge barı biçileşesiz. Ularge sizi kersoku akem bar diye baittim. Kersoku? Ha? Ne megi ona kadar isen? Kersoku bu siz, adamlar iki barabar pul birişadı rahmi kelim. Kellen işliydi, kellen işliydi. Kellen işliydi. Şuraya akılaman, şuraya akılaman. Bir de kofi demle bari. Hop. Kanı bolam, keçi. Oye, ne akıl yapsız? Vay, hazır koresan. Menge kare, sen artist bulmakçıydın ya, balam? Doğru mu? Hazır, sen kesel bola rolünü oyna beresen. Eğer kayıl kılıp oynasın, senge kohlayan maşineyini abiremen. Rostan mı? Rostan, sen rolde zor kıl, ben aitken soğuyunu abiremen senge, hop mu? Hop. Hadi, hadi, hadi. Barım, barım. Ha, bugün yetib boraman, ha? Mag'libsan bo'ladi. Vay, vahima qilmang. Yangi ish boshladim, dadasi. Yangi ish? O'g'limizni kasal ko'rsatib, odamlardan pul ishlaymiz. Vay, bitta kasalga qancha-qancha pul berishar ekan u dadasi. Vay, men bint bilan bog'lab qo'ysang, kasalga o'xshab qoladimi? Vay, siz mi yine anaydı böyle yapsın mı? Bana. Mamını koruyun. Numa bu? Numa bu? Bu, baş miye saratonligi çalingan bolani taşhis varakası, rengin qog'ozlari, xullas hammasi haqiqiy. Bularni qayerdan oldin? Kasalxonadan. O'g'limizni mana, mana shu surati bilan birga. O'sha tashxis qog'ozlarini yonma-yon joylasak, ishonmagan odam ham ishonadi. Qalay? O'xshabdimi? Iblismisan, odammisan bilib ham bo'lmaydi sen. Hali bu kallam bilan millionlab pul ishlayman. Sal yuzingni oqartiraylik, ishonchliroq bo'lsin. Ha? Xo'pmi? Ana. Ana. O'xshadimi? Ha? Ne diyorsunuz? Oksadı, oksadı. Kanı keçi indi, hoppa! Ana! Menge kara. Sal mungliroq kara menge. Kesalge okşap, multirap roq karaçı bolam kanı kanı. Telefonu vereyim, vereyim. Belki. Organik dedesi. Multirap kara. Dok, kokulasın yıklap, dok, kıp dur kanı. Ana! Hoppa! Ana buldu. Tayyor. Dur. Ana endi bunu joylab internetlarga qo'yaman. Xullas yordam so'rayman. Ko'ribsizki, jaraq-jaraq pul. Ke, pul ber. Bilasan, xotin, bilasan. Mening nomimni Nazira deb qo'yibdi. Ma'lum men pasta bo'laman. Bo'pti. Qani, oy, o'zim arslon o'g'lim, oylanib ketay. Bo'ldi, rolingni qoyil qilding. 5 ball senga. Bor, endi adeni oldiga. Xo'sh, endi mana surat bilan boyagi tashxis qog'ozlarini joylaymiz. Video tayyorlab. Ana endi buni internet tarmoqlariga ham joylashtiramiz. Xullas, karta raqam. Ana. Farzona? Voy,
Vay Nazira. Orta hoca. Vay yaxşı mısın? Sağlıqın yaxşı mı? Rahmat, özünçi. Yaxşı rahmat, özünçi. Seni şaharga köçüp ketti de beşte odum ku? Ha, hocanın işler şaharda, o şeyin köçkendik. Ha, bolların yaxşı mı? Ha, yaxşı, ikide, oğul, kız. Özün de çi? Bitti oğlum var. Oy, ne hafa görmüşsün, tinchlik mi? Farzana. Çaresizlikten qiynalib ketdim. Dardimni kimga aytish degan bilmayman. Voy, nimaga qiynalasan? O'g'ling yaxshimi? Bitta o'g'lim bor. Mana bir yildan buyon bosh miya saratoni kasalligi bilan kurashamiz. Davolashning iloji bormikan? Iloji bor. Katta mablag' kerak deyishyapti. O'zing bilasan, menda qayoqda unaqa pul. Erim qorovul bo'lib ishlasa, o'zim kotiba bo'lsam. Voy. Qaniydi qo'limdan kelsa. Mayli Farzona, xijolat bo'lma. Dardimni eshitganingni o'zi katta gap, o'rta. Mayli, yaxshi qolgin. Voy, shoshma Nazira, nomeringni bergin. Biror imkon topib qolarman-a. Voy, yaxshi bo'lardi imkonini qilsang, o'rta jonim, yordam bersang yaxshi bo'lardi. Mana, qaragin, hozir. Ko'rdingmi? Umuman iloji yo'q. Ko'z o'ngimda bolam. Solib boryapti o'rtoqjon. Nomerimni yozib ola qolmasam? Yoz o'lim. Telefon qilaman senga. Qo'ng'iroq qilaman senga albatta. Yaxshi bo'lardi o'rtoqjon. Mayli, yaxshi yetib olgin, xo'p? Siqilmagin. Sog' bo'lgin o'rtoqjon. Ko'rganimdan xursandman. Bir ilojini qilsang qo'ng'iroq qilarsan-a? Mayli. Endi ko'rding-ku mana. Mayli, Alloh shifosini bersin. Oy, hayot shunaqangi ekanda. Mayli, bolalaringni ehtiyot qiling. Rahmat, o'rtoqjon. Xo'p, xo'p. Nimadir gapingmon? Bugun sinfdoshim bozorda ko'rib qolgandim. O'g'li saraton kasalligiga chalinibdi. Ota-onasiga qiyin bo'libdi-da. Dadasi shunga biroz yordam beraversangiz degandim. Qayerdan yordam berasan? O'zi bergan pullarimni ola olmayotgan bo'lsam. Voy, pulingiz yo'q emas u. Uyda o'tirib nima? Shu gaplarni o'ylab topasanmi? Voy, dada, savobim kerak u. Yo'q emas u bizda. Ko'rdim qancha savobingni. Bolani ko'rsangiz, shunaqa ko'zlari kirtayib juda ham ozib ketdi. Bo'ldi, qildim. Ko'cha to'la mashinik bo'lsa hozir. Qattan bilaman, hali bolasiz, kasalmi, sog'mi? Oy, oy, oy. Oy, dadasi? Mana hozir. Uydamisiz? Uydaman, uydaman. Buncha narsani qayerdan oldingiz? Yo bankka o'mar deyman. Qanaqa o'marish, qiziqsiz. O'g'limizning surati bilan kechagi tashxis qog'ozlarini bir mashhur Telegramga joylagandim. Qarabsizki, mana bir oylik ro'zg'orimiz tayyor. Shu ishni bekor qildingmi deyman-da, tekshirsa tag'in tovlamachi deb hammamizni olib tiqib qo'yishmasin-a? Bo'ldi, namuncha qo'rqoq odamsiz. Kim ham bizni tekshirardi, a? Qarab turguncha qo'limdagi narsalarni olsangiz-chi, a? Go'sht bor, bir yaxshilab qozon kabob qiling, qo'lingiz shirin, yeylik. Xo'p, bo'lmasam sen kiyiming almashtirib chiqib qop. Topib kelaylik, siz pishirib qo'ying. Xo'p, hozir, hozir, hozir. Qatga qo'yi. Qatga. O'zim bilaman, qochsang-chi. Qoch. Qoch dedim-ey. Ey.
qo'ying. Hammasi shunaqa bo'ladi. Ha! Ko'zingga qaramaysanmi, durrak? Nima? Do'l. Ey aka. Soqov emasmi deysiz? Hali tuppitsu yolg'onchiman-di. Ya qoyil qolmadimi? Ey, yomon tegdi-da. Hammaga o'zingizni bechada ko'rsatib, shunaqa pulishlaysiz-da, aka. Boshqa ish qiling, aka. Odamlarni shunaqa aldaysizmi, so'qovman deb. Ixtiyot bo'lmaysizmi? Aytdim-ku, o'zim bilib qo'yaman deb. Tuzumisiz? Yaxshi. Sinmagan bo'lsa bo'ldi-da. Jonga tegdi hammasi. Qani edi, cho'ntak divonmi? Yaxshi. Joniga tegib ketdi hammasi. Bo'pti, men ketdim. Dadasi, sizga shuncha aytdim-a, miq etmadingiz-a? Men senga bu mavzu haqida boshqa gapirma deganman. Bo'ldi. Bu mavzu yopilgan. Pulingiz yo'q emas, bor-ku, bersangiz nima qipti? Axir bolasi kasal bo'lsa. Mana. Dugonim sizga tilanchimi? Men senga tilamchi deganim yo'q. Xolasang ber, xolamasang berma. O'zing bilasan. Tinchlikmi? Ishdan vaqtli qaytibsiz? Ishdan haydaldi. Ye? O'zi yaqindagina kiruvdingiz-ku? Darrov bo'shapim keldingizmi? Ha, endi bittasi mashinani tez haydab olib, oyog'imga kelib urildi mashina. Keyin gapirib yubordim uni, so'kib yubordim. Xo'jayinni eshitib gapirar ekansiz, soqolmas ekansiz deb haydab yubordi. Nima keldiyapsizlar dedi. Şunu hem iple almadınız ha? Tutun. Maşine uru vardı dediniz mi? Ha, uru vardı. Lekin işler sakı yanıyor. Hamas joyda. Vay, kızı adam eken siz o. Ha, bari bir şifakına gel yatıp almışsınız mı? Şuna kıyım lan doğru adam buladı mı? Ne bege yatıp alın mı? Ayağım yaşı bası yatışını mı gerek var? Vay, bir iki gün şifakına da yatar ediyiz. Kim biz şafiyonu aldı pulunu işlerdik. Onun üstüge işten hem boşap gipsiz. Asablarım. Ne yapıp gördünüz özü? Kiyimlerim. Ha, başka iş topilar. İpler değilsiniz şimdi. Bir çöre bola. Benim seni bolayın tünükün öyle yapma. Bolayın soğuyup gitse bu oldu. Çünkü senge yordam bulsun deyip azgine tıllalarım bari idi. Şularını versem, satıp doğru darmanı işletirsem ortak. Vay ortakcan, kereymez. Kim ben kaytar olmazdaki mümkün. Kaytarışın şartmaz. Bolayın soğayıp gitse bu oldu. Tilla topiladı. Rahmet senge Nazire. Rahmet ortakcan. Ha, aytkençe, üyün manzilini taşıbı var. Hazır bu araman. Hop, hazır ortakcan. Telegramına cönet var. Hı-hı, hop. Rahmet. Kütaman. Bir qiki bolam. Yaxshilab gaplarimni eshitgin. Qani, qara.
Hazır bitti hala geledi bizdikige. O hala kegende sen özünü kasal de tutuşun gerek, hop mu? Hop. Kara, ben senge okat isem mi, balam desem, yo yemeyim ben degen. Kim pas oğazda, oy can başım ağrı yaptı desem. Çin değil mi? Hop. Kana itip korcu. Okat yemeyim ben. Oy can başım ağrı yaptı. Sikili. Oy can başım katta ağrı yaptı. Oy can başım katta ağrı yaptı. Ey yaşasın hazır. Az başını bağlayıp koyma, hop mu balam? Kana. Geçeyim de ara otur. Hoppa. Hoş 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 hoş. İyi. Ne amca? Spakini yapsan çırali bulup teşneyi bu. Rica bor rica. Ha, rejalaring ko'p, seni ko'p. Ovqatni nima qilyapsan? Axir qozon kabob bor, yeyolardik o'shani. Rejaga binoan, hozir bir go'shtsizroq mastava tashiyman. Go'shtsizroq? Ehson bergani dugonam kelyapti. Oo. Ha, endi uni qozon kabob bilan kutib olsam bo'lmas? To'g'ri. Qozon kabobni ko'rsa, ehson qilmay qo'yadi, demoqchimisan? Ha, yaxshi, yaxshi, kallang ishlaydi, kallang ishlaydi. Sizni ham kallangizchi? Men daqiqa ishlaganda allaqachon boy bo'lib ketardingiz. Ha, endi ishlab qolar. Sizniki yaxshi ishlamagani uchun menga o'xshagan xotin bergan. Ha, xo'p, xo'p, xo'p. Faqat seniki ishlasa yetadi hozir. Kelamizniki ishlasa yana umuman boyib ketib qolishimiz mumkin. Voy, nimaga unaqa deysiz? Yaxshiroq bo'lardi-yu. Mayli, mayli. Ana u xom kallani ishlatish kerak. Shunaqa. İki de kartoşka bir var ya, netten yana. Az. Kazanlayayım, koyayım, yok salayım. Cesur Bey. Halen geldi balam. Cesur Bey, balam yakışır mısın? Uşum katta ağrı yaptı. Bolam, başın katta ağrı etken bolsa, hazır dori beraman, hop mu ağrı kaldıradigan? Bolam, yaxshi ketasan xudo xohlasa. Farzona, sen mehmonxonaga chiqib turgan bo'lmasam, men bor dorisini berib chiqaman, hopmi? Vaqt bo'l. Seni ham ovora qilib qo'ydim men. Voy, ovorasi bor ekanmi? Ovqatga qara, ol. Nazira. Uying chiroyli ekan-a. Voy. Farzona, bu ijaraku. O'g'limni davolatamiz deb uyimizni sotdik. Uyni puliga bitta jarrohlik amaliyotini o'tkazdik. Mana endi ikkinchisiga pul topolmasdan arosat turibmiz. Qo'y, yig'lamagin o'rtoqjon. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi, tuzalib ketar. Tuzalish uchun juda ham katta pul kerak. Hamma narsamizni sotib bo'ldik. Qayerdan topaman? O'zimdan boshqa hech vaqoyim yo'q, o'rtoqjon. O'rtoqjon, mana buni olasan endi. Bu meni yiqqanlarim. Bolangni davolanishga ishlatasan. Voy shuron. Voy, odamni xijolat qilding-a? Voy, nimaga xijolat bo'lasan? Men bularni ola olmayman, o'rtoqjon. Keyin senga qanaqa qilib qaytaraman? O'rtoqjon, qaytarishni o'ylamagin. Mendan men roziman. Bolang tuzalsa bo'ldi. Voy. Nima deyishga qayrim? Qo'y, yig'lamagin. Xudo xohlasa bolang tuzalib ketadi. Rahmat, o'rtoqjon. Boringa shukr.
Ana endi oğlumni tuzalishiga umid paydo bo'ldi. Ovqatga qara. Ol o'rtoq. Endi go'shtsiz bo'lsa ham qo'ldan kelgancha ol. Ol o'zingga, ol. Rahmat senga. Umringdan baraka top. Ilohim yaxshiliklaringda qaytaray. Muhimi bolang tuzalsa bo'ldi. Ol ovqatdan. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshi keldingizmi dadasi? Yaxshi. Dadasi, anu gap o'ylab ko'rmadingizmi? Qaysi gapni? Ana dugonamni aytdi. Men senga aytgandim, bu mavzuni boshqa gapirmagin deb. Endi yordam kerak edi. Yordam qilsa eri bordir, eri yordam qilsin. Kelgandan boshladingmi ming'ir-sig'ir gapingni? Ko'chadan bir yaxshi kutib olishdi o'rniga. Yaxshi ham berib yorib mana tillalarim. Bundan sado chiqmaydi. Voy. Voy. Ha? Tinchlikmi? Ha, mana ahvolni qara. Nima qilding buni? Ha? Nima qilding? Voy, to'g'ri. O'g'limizni nima bilan qo'yasan? Mana ahvolni qara buni. Voy, bu surat-ku. Bilaman suratim. Internetga chiqib ketibdi. Internetga chiqib ketibdi-yu bu. Yaxshi-ku dadasi, endi ko'proq pul ishlaymiz. Agar buni biror anu ichki ishlar xodimlari bilib qolsa, bizni tovlamachalikda ayblaydi, shuni bilasanmi? Qamalib ketamiz-ku. Namuncha qo'rqoqsiz? Namuncha vahima qilasiz? Bu ichki ishlarni bizdan boshqa ishi yo'qmi qiladigan tekshirishdan? Men qara yig'ishtirib nima qilishlaringni. Bo'ldi, kerak emas. Odam o'ylab qo'rqib qolyapti. Qo'rqmang, qo'rqmang. Biror nima boshlanmasin. Buni qara, buni qara, buni qara. Buni qara, shunaqa ham qo'yasan, uni ahvolini qara buni. Yaxshi ko'rdim. Nima qo'ydingmi? Qarang, ishonchli ko'd dadasi. Og'irroq bo'ling. Bilganingni qil. Bilganimni qilyapman dadasi. Bilganimni qilganim uchun ham mana shu uyni, ro'zg'orni, hamma tashvishini gardanimga yuklab qo'ydingiz. 5 yildan buyon ishlamaysiz. Bolani tashvishi ham meni bo'ynimda, yedi ishtisi ham meni bo'ynimda. Ahmoqlik qilma. Men bilganimni qilyapman. Bilganimni qilib mana shuncha tilla topdim. Mana qarang, tillalarni men topdim. Yaxshi bo'lmasam men. Bari xonada bo'laman. Qo'rqyapsizmi? Qora mehnat qilishdan. Topganing yaxshi-yu. Faqat ehtiyot bo'lish kerak-da. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Aytib bo'lmaydi. Zamon nosik. Qarang-a. O'zingiz ham yaxshigina mol parasiz, dadasi. Mana ishlab topganlarim. Ha, kallang ishlamaydi, xotin deysiz. Meni kallam ishlamagani shumi? Jasur, senga yangi oyoq kiyim oldingmi? Ha, oyim olib berdilar. Bugun oyim to'p olib beradilar. Mazza qilib futbol o'ynaymiz. Jasur, sen kasalmisan? Yo'q, men kasal emasman. Oyimnin telefonida seni rasmini ko'rdim. Oyim dadamga Jasur kasal bo'lib qopti, dedilar. Ishqilib bo'lib qolmasin, dedilar. Yo'q, yo'q, men kasal emasman. O'lmayman, o'lmayman, o'lmayman. Oyi, nima o'lamanmi? Tushunmadim, nima bo'ldi Jasur, tinchlikmi? Birov bilan urushdingmi sen? Ha? Nima bo'ldi? Birov urdimi seni? Yo'q. Nega yig'layapsan? Urushdim. Kim bilan? Do'stim bilan. Nimaga urushasan? Urdim. Oyisining telefonida rasmimni ko'ribdi. Meni o'lasan deyishdi. Voy. Nega ular ekansan sen? Nimaga unaqa deyishdi? Ular oyisining telefonida meni rasmimni ko'rishdi. Oy, shunaqa demaysanmi, polvonim? Ey, sen aktyorsan bolam. Qara, rolingni shunaqa ishonarli o'ynaganingni ular ishonishibdi, to'g'rimi? Yig'lama bolam, ular aytaveradi.
o'tgan kuni boshlaringni boylab rasmga oldim-ku, keyin internetga qo'ydim, to'g'rimi? O'shani ko'rishganda. Voy toba. Voy sodda odamlar ey, voy sodda odamlar ey. Demak, ona bola qoyil qilibmiz ishimizni. Ha? Yig'lama bolam. Oyi. Ha, hammasi yaxshi. Yo, Jasur yaxshi. Kim aytdi, ya? Yaxshi, yaxshi. Xavotir olmay. Ha, keliningiz ham yuribdi otda, yaxshi. Yomon emas. Ha. Ha, oyi, xop. Xop, yaxshi gaplashamiz, xop. Nima deyaptilar oyijoningiz? Hali Jasur internetga qo'yding o'g'limizni. Shu rasm ko'rgan ekanlar, butun mahallada dudu gapmish. Kasalmış deb gap tarqalibdi. Oyim xavotir olib qo'ng'iroq qilyaptilar. Voy bo. Nabiralarini juda yaxshi ko'rishlarini endi bildim. Tushuntirdingizmi vaziyatni? Tushuntirdim. Bunaqa ish harom o'g'lim. Bunaqa ish qilmanglar. Yaxshi emas deb tanbeh berdilar-da. O, qarang a. Shaharda yashasak, ijara puli degandek, yeb ichish, a? Ayniqsa yordam beradigan qarindoshlar bo'lmasa. Ne pishing qilasan? Pishing qilyapsan menga? E? E? Hay, foyma aytayaptilar, bo'lmasa bunaqa yashagandan ko'ra, tovlamachilik qilgandan ko'ra, birovlarni aldab shaharda yurganliklardan ko'ra kelib dehqonchilik qiling deylar. Oyizga aytib qo'ying. Qishloqqa qaytadigan ahmoq yo'q. Yana borib moltayiga kiramanmi, sigir boqamanmi, tandirga non yopamanmi? Oyizga ayting, bizga maslahat emas, pul kerak dadasi, pul. Xo'p. Tavba qildim-ey. Maslahat berganlariga qaranglar, ha, undan ko'ra yordam ber, undan ko'ra qishloqdan kartoshka jo'nat, qop-qop piyoz jo'nat, pul jo'nat, pensiyasidan jo'natsin. Osonmi shaharda yashash, ha? Bo'ldi, e, bo'ldi. A sizga qolsa bo'ldi, a? Manamchi, siz qarsillatib pul topsangiz bunaqa ish qilmayman. A yo'qchilikdan qilyapman dadasi, qiynalganimizdan qilyapman. Osonmi, a? Oson. Kim to'layapti ijara pulini? Bilib turibsan-ku. Kim to'layapti ijara pulini dadasi? Ko'rib turibsan. Bir pasta yetib keladi. Tik ketib ketdi. Chakaga yetmaydi, ya. Buncha chakaga yetmaydi. Bolani tashvishi bor. Bir pasta keladi ijara puli, a? Yeymiz, ichamiz, ro'zg'or deymiz. Bolani tashvishi bor. Sizni tashvishingiz bor. 5 yildan buyon o'tirasiz, meni topganimni yeb, ichib, mazza qilib. Endi hammasi yaxshi bo'ladi. Men firibgarlik qilmay kim qilsin endi? Voy tovba. Osonmi? Er boqish. Kim? Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz Nazira Sattorova bo'lasizmi? Ha, tinchlikmi? Siz haqingizda odamlarni aldab, tovlamachilik yo'li bilan pul undirayotganingiz haqida jinoiy ish qo'zg'atilgan. Tushunmadim, ukajon. Siz adashmadingizmi, a? Bularning hammasi yolg'on, tuhmat. Bu haqida mahkamada gaplashamiz. Biz bilan ketishingizga to'g'ri keladi. Siz bilan qanaqasiga? Siz meni nimaga asoslanib olib ketmoqchisiz, a? Bo'lishi mumkin emas. Isbotlaringiz bormi? Men hech kimni aldaganim yo'q, hech kimdan pul undirganim yo'q. Qolganini mahkamada gaplashamiz. Yuring. Hoy. Hozir men kiyimlarimni almashtirib olay. Hozir. Hoy, shuram. Sınıfdaşım Nazira mı? Qaysi ana bolasi kasal degan dugonaymi? Voy. Ha, nima bo'ldi? Voy. Mana buni o'qing. Voy. Endi
qilaman dadasi. Nimaga nima qilasan? Men senga yetdimmi? Qip qizil mashinaning ekani buning. Tillalarimni berganman-ku, nima qilaman endi? Qanaqa tillangni bergansan? Tillalarim hammasini olib borib berganman. Sen ahmoqmisan? Men senga nima degan edim? Ko'cha to'la mashinik bo'lsa hozir. Shu gap mavridimi hozir? Nima qilamiz endi? Ahmoq. Ko'rdingmi o'z boshimchalik ahvolini? Nima bo'lishini ko'rdingmi? Voy, hammasi onamdan qolgan yodgorlik edi dadasi. Endi nima qilamiz? Endi nima qilamiz? Uy dadasi borib kelsammikan, nima qilsam? Qatga bormoqchisan? Bor, tillalarimni so'rayman. Endi seni deb orqangdan sutma-sut yugurishim qolmadi. Nima qilamiz, bo'lmasa nima qilamiz? Biron chorasini toping dadasi, nima qilamiz? Ahmoq.